26 aprelda Andijon viloyati Marhamat tumani Qovunchi qishlog'ida tavallud topgan. Ko'hna tol beshikdan boshlangan olam. Senga iddaolar qilmay sevaman, bir kuni singlim deb, bir kuni onam, vatan kimligingni bilmay sevaman. To'zg'iydi to'ningdan tortgan to'ralar. Kecha tuzingni yeb sotgan to'ralar, endi pushaymonda tuynuk mo'ralar, men seni yoningdan jilmay sevaman. Menga yering suyuk, osmoning suyuk. Boqsam teng to'rttala tomoning suyuk. Tovonimga kirgan tikoning suyuk. Kaftdan zirapchang ham olmay sevaman. Cho'ksang, tur singlim deb soching silayman. So'ksang, opam deyman, umring tilayman. Sendan ranjimayman, gina qilmayman. Xoh xo'mray, xoh jilmay, birday sevaman. Vatan yuragimning ola panohi. Bu dunyo bukri bir jiydaning shoxi. Ko'zim yoshi bilan sug'orib gohi, ko'ksimda o'stirgan gulday sevaman. Bu yorug' jahonda yo'g'u borimsan. Dilimning ostida novvot zarimsan. Sen mening yagona payg'ambarimsan. Men hilol, men habash, qulday sevaman. O'zbek adabiyotining yorqin namoyandasi Muhammad Yusuf 2001-yil 29-iyulda vafot etgan.